Kaktuslarim ochilayotgan. Yomg'irga shalpayib qolibdi bechoralar. Sizgana 19 ta ochilishi kerak edi. Shamolga tushib ham ketibdi. Sizgana 19 ta ochiladi deb kutib o'tiruvdim. Siyohroq gullarimni ham shunday nima bo'lib qolibdi. Yomg'irga shalpayib tuva gullarim qolib ketibdi yomg'irga. Hatto miniatur gulchalarim bari gulini kesib tashladim.